Innovatsion taraqqiyot yo'lida birlashaylik. Ushbu mavzudagi forum respublika yoshlarini Mo'ynoqda birlashtirdi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy innovatsion taraqqiyot boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan forumda yosh innovatorlar ko'rgazmasi ham tashkil qilindi. Energiya tejovchi uskunalar, axborot texnologiyasi sohasidagi yangi dasturlar, ochiq osmon ostidagi muzey, Mo'ynoq aeroporti bilan tanishuv jarayonlari navbatdagi reportajimizda. Innovatsion taraqqiyot yo'lida birlashaylik forumi ham yurtimizdagi olimlar va yosh innovatorlarning mehnatlarini keng ommaga tanishtirish, ayniqsa Mo'ynoqlik yoshlarning ushbu sohaga bo'lgan qiziqishlarini oshirishda muhim dasturlamal bo'ldi. Dastlab tuman markazidagi madaniyat saroyi oldida forumning tantanali ochilish marosimi bo'ldi. Unda so'zga chiqqanlar so'nggi yillari prezidentimizning Mo'ynoqqa bo'lgan alohida e'tibori va buning natijasida amalga oshirilayotgan xayrli ishlarga to'xtalib o'tdi. Forum doirasidagi tadbirlar yosh innovatorlar ko'rgazmasi, IT sohasi, qishloq xo'jaligi va boshqa sohalarda yangi innovatsion loyihalarni yo'lga qo'ygan yoshlarni bir joyga jamladi. Barcha qatnashchilar Qoraqalpog'iston sharoitida kam xarajat sarf qilib, mo'l hosil olishda qo'l keladigan texnologiyalar, energiya tejovchi uskunalar, axborot texnologiyasi sohasidagi yangi dasturlar va robototexnikalar bilan yaqindan tanishdi. Toshkent Axborot texnologiyalari universiteti Nukus filialining yosh innovatorlari ham ushbu ko'rgazmada o'zlarining 10 dan ortiq loyihalari, texnologiyalari bilan qatnashdi. Bu robokar, ya'ni robomashin, apoy mashinadan farqi bu. Bu yerga mashinani ham olganmiz, futbolda ham olganmiz, ham IT tarafini birlashtirib, yoshlarimizni ham IT tarafini qiziqishligini bu boshlanuvga sababchi bo'lib olganmiz-da buni. Üskünemiz kısa yazınca ısı suyla temellip duradı. Bunun kısa günde 80-90 gradusqa dayan suda ısıtıp beredi. Hem de bu zatımız kısa günde gaz ya tok özüne almaydı. Hem de bu memlekette energiya ham gazda tejiydi. Mazkur ko'rgazmani o'tkazishning yana bir e'tiborli jihati innovatsion texnologiyalarni ommaviy qo'llash ko'lamini kengaytirishga va homiylar sonini oshirishga yordam beradi. Forum doirasida yurtimizdagi qishloq va suv xo'jaligi sohasi olimlari, professorlar o'zlarining ilmiy mehnatlari, amalga oshirgan loyihalar va ularning maqsad va natijalari to'g'risida taqdimotlar bilan qatnashdi. Shundan so'ng forum tumandagi axborot texnologiyalari markazida davom etdi. Bu yerda yosh innovatorlar uchun motivatsiya beruvchi suhbatlar bo'ldi. Tovar va xizmatlar ishlab chiqaruvchilari o'zlarining muvaffaqiyatlari to'g'risida taqdimotlar ham qilishdi. Bundan tashqari forum ishtirokchilarining zamonaviy texnologiyalar va axborot texnologiyalar, mobil dasturlari taqdimotlari ham o'tkazildi. Shuningdek, innovatsion taraqqiyot yo'lida birlashaylik forumida faol qatnashgan yosh innovatorlar, professor va olimlar tashkilotchilar tomonidan maxsus sertifikatlar bilan taqdirlandi. Tadbir yakunida barcha ishtirokchilar uchun tumandagi e'tiborga molik joylarga sayohatlar ham uyushtirildi. Hududdagi ekologik vaziyatni yaxshilash maqsadida ezgu niyatlar bilan nihollari o'tkazildi. Darhaqiqat 400 dan ortiq talaba, olim va yoshlarni birlashtirgan tadbir keng jamoatchilikni fan va texnika sohasidagi yangi texnologiyalar bilan tanishtirish, oliy ta'lim dargohlarining professor-o'qituvchilari talaba yoshlar orasida o'zaro ma'lumot almashishni yo'lga qo'yishga xizmat qiladi.